Efendim teşhiri konuş gerek. Teşhiri ayı mısınız? Konuş gerek bir de. Selam aleyküm orta başta. Selam aleyküm. Hoş. Ne gel? Bana bu yüzden ceset tapın. Katillik alametleri var mı? Marhum'a boğup öldürüldü. Ölümden evvel zorlanırken ham buluşum. Hazır ekspertler istiyor. Vakıya tafsilotlardan xabardor biror odam aniqlanmadimi? Yo'q. Eng avval shaxsiga oydinlik kiritish kerak. Yo'qolgan shaxslar bo'yicha murojaatlarni qayta ko'rib chiqaman. Demak, yoshi va tashqi ko'rinishiga mos variantlar topilsa, xabar berasiz. Tushunarli. Bu yo'nalishda ham kuzatuv kameralari bo'lish kerak. Ularni ko'zdan kechiring. Albatta o'rganamiz. Voqea joyidan topilgan har bir detalni ekspertizaga yuboring. Birgina soch tolasi ham ishni ochishga xizmat qiladi. Qayerga kelsinglar? Zarqaynar mahallasiga. Chiqing, olib borib qo'yaman. O'zim ham shu tomonga ketyapman. Voy, yaxshi-ku, nech pul? Chiqa o'ring, kelishib ketamiz. Obbo. Quvvati tugabdi telefonimmi? Zaryadkingiz yo'qmi, mabodo? Bor, bor. Siz uchun topiladi, mana. Tushmas ekan. Juda zarurmidi? Ha, yo'q. Qo'ya bering. Kech bo'lganda bir o'zingiz xayoldan kelyapsiz. Ish bilan. Qanaqa ekan? Bilsak bo'ladimi? Bu bolalardan nechta? Hozircha yo'q. Xo'jayiningizchi? Bormi? Qayerda ishlaydilar? Sizga nima qizig'i bor? Tezroq qo'zg'ala qoling. Bo'ldi, bo'ldi. Hozir yuramiz. Hali zerikmaslik uchun bir gaplashib ketaylik degandim-da. Men siz o'ylagan ayollardan emasman. Men erim bor. Voy, bu jahlingizdan burningiz uchida-ku, ha? Demak, marhumaning turmush o'rtog'isiz. Turmush o'rtog'ingizda biror kimni qasdi bormidi? Yo'q. U birov bilan Samanga boradigan ayol emasdi. Rafiqangiz orqali biror kim sizdan qasdini olmoqchi bo'lgandir. Bo'lishi mumkin emas. Meni dushmanim yo'q. Tergov uchun marhumaning voqea joyiga qanday borib qolgani qiziq. Sizga biror nima demaganmidi? O'zi qandala sexida ishlardi. Erta tongda ketib, qosh qoraymasdan kirib kelardi. Telefonda biror noxush hodisa haqida gapirmaganmidi? Yo'q. Qayerda ishlardi dedingiz? Qandala sexida ishlardi. Tezkor qidiruv guruhini tayyorlang.
Uşta tüz. Mana? Yana mı? Bu yerde bir gap var. Orta meniki. Sen ramını olsan. Pul getirme. Taşını ter. Bu oyun ne? Çidegenge çıkarken. Kandı kılıp gitme git üç mertü üç mümkün. Hatın çalışkı okşap. Cavrama sen ki. Oyna sen. İrkette okşap oyna. Bulmasam yıkıştırların. Tohta. Yana oynaysan. Yok. Memnunakı yığlaklar bilan. Oynamayma. Ne dedin? Ağzınge karab yapır. Hop. Oynadım ham deylik. Lekin. Karızgamaz. Naqtga oynayman. Bana bu boladı mı? Tazası. Keçe satı aldım. Siz? Bana bu başka gel. Uşa kandalat sihinin kuzatı kameralardan bana bir yazılar topuldu. Tasvirde davlat rakamı aniq ko'ringan ku. Xuddi shunday. Tegishli bo'linmalarga xabar berdingizmi? Allaqachon xabar berildi. Shu mashinani qidirishyapti. Juda soz. Raqam orqali haydovchining shaxsiga aniqlik kiritildi. Xo'sh, kim ekan? Odil Rahmonqulov, 40 yoshda. Oilali, muqaddam sudlanmagan. Oddiy kirakash. Yashash manzili bo'yicha xodimlarni yubordingizmi? Uydan topish olmayapti. Qo'l telefoni ham o'chiq. Uzoqqa keta olmaydi. Qo'lga olinishi bilanoq xabar beraman. Yaxshi. Değil mi? Ne yap ozu? Hayda hayda tiz. Tizlik mi ki? Şimumasın hayda tiz rok. Kim arkadan yürüp gelirken odam? Şimumasın hayda hayda ur. Geçiraz. Oynalan oç var intimaz. Odam digeneyem şünçerliyem içi adamı. Hamma yok sasıp gittik o. Kim bu? Hatın iyi mi? Yok tanımayım ben. Yolu uçu. Çünmadım. Haddingizni biling. Jay innamagan sari. İkide erkek turganda og'zing balanlashga uyalmaysanmi? Iya. İçib olib to'polon qilishga siz uyalmagan. Men uyalayman. Chakagingni yopib jim ketsang yaxshi bo'lardi. Bo'ldi qilinglar endi. Aka siz qayergacha borasiz? Haydaversang-chi, pulingni olasan. Ayol kishi bilan teng bo'lib o'tiribdi-ya. Yana erkakmish. Ne mi? Mancalakı. Basın erkek şıkanıgı bol için kursat koyama. Ne makul yapsın zaki? Agar buruğa haber versen, şerigim deyip kursatma beriman. Mayla kamalarman. Lekan kamağda bosamam. Seni tinç koymayman. Çündün mü? Çündüm aki. Çündüm. Ana endi. Haydi. Haydi. Hoş. Keyin nima bo'ldi? Haligi odam orqa o'rindiqdagi ayolni mashinadan tushirib olib qoldi. Siz nima qildingiz? Indamay qarab turaverdingizmi? Uni to'xtatmoqchi bo'ldim. Ammo kuchim yetmadi.
ikki kişi bo'lib bir mast odamga kuchingiz yetmadimi? Baqvat ekanda. Kuchingiz yetishi aniq. Faqat mojaroga aralashkingiz kelmagan xolos. Shundaymi? Shunday. Mana shu yerda xato qilgansiz. O'sha ayolning o'rniga onangiz, xotiningiz, qizingizni qo'yib ko'rsangiz, ana shunda bilardingiz. Men qayerdan bilay o'ldirishini? Qonunchiligimizda shaxsning jinoyatga sabab bo'luvchi xatti-harakati yoki harakatsizligi degan moddalari bor. Axir qo'limdan hech narsa kelmasdi. Siz tegishli organlarga xabar berishingiz kerak edi. Sizning loqaydligingiz natijasida bir inson halok bo'ldi. Men bunaqa bo'lishini bilmagan edim. Bizga o'sha shaxs haqida to'liq ma'lumot berasiz. Yana mashinangizda uning barmoq izlari saqlanib qolgan bo'lish kerak. Kecha mashinamni yudirib qo'ygandim. Demak, qo'shni xonaga chiqib xodimlarimizga bo'lgan voqeani to'liq yozib berasiz. Xo'p. Iflos, qayerga olib kelding mana? Odamlar yordam beringlar. Baqiraver. Bu yerda seni hech kim eshitmaydi. Insofing bormi o'zi? Sening bordir, qizing bordir. Hiç kimim yok. Bo'lmaydi ham. Agar qo'lingni tekkisang, meni qamoqda chertaman. Qo'lingdan hech narsa kelmaydi. Yaqinlashma. Odamlar! Chorshanba kuni sizni Muzaffar Rasuljonov bilan birga spirtli ichimliklar do'konida ko'rishgan. Bu do'konning kuzatuv kameralariga ham tushib qolgan. Buni qanday izohlaysiz? To'g'ri, uyimga kelgandi. Mana bu delada noqonuniy tarzda qimorxona tashkil qilganingiz uchun jinoiy javobgarlikka tortilganingiz haqida ma'lumotlar bor. Bunga nima deysiz? To'g'ri. Bunday ishga bilib-bilmay aralashib qolganim rost. Lekin buning uchun jazoimni olganman. Qo'shnilaringizni ko'rsatma berishcha o'sha kuni ham uyingizda qimor o'ynalgan. Undan keyin shovqin-siron bo'lgan. Buni qanday izohlaysiz? Yo'q, bir tuhmat-ku bu. To'g'ri. Og'aynilar bilan yig'ildik. Ozgina aroq ichdik. Lekin qumor o'ynamadik. Xodimlarimiz tomonidan siz istiqomat qiluvchi uyning yerto'lasidan bir necha dona karta, shpritslar, jigut va narkotik modda topildi. Barcha ashyoviy dalillar
xolislar ishtirokida protsessual tartibda olindi. Buni qanday izohlaysiz? Qani? Hammasini bir boshidan gapiringchi. Ha chora. Endi mana bu pullar bizniki. Yana o'ynaymiz. Pulingiz qoldimi o'zi? Agar yutqizsam, ertalab olib kelaman. Iya, boyagina o'zingiz qarzga o'ynamayman deyotgandingiz. Qarz erkakning eri. Qani sus. Shunaqami? Mayli, nech pul tikasiz? Nech pul so'raysan? Boshlanishiga 5 million. 10 million tikaman. 10 bo'lsa 10 da, faqat bizda ozgina saxovat bor. Xo'sh. O'yindan avval ana bundan bitta-bitta tortamiz. Taxla. Shundan so'ng Muzaffar yana yutqazib qo'ydi. Keyinchi nashani ta'siri bo'lsa kerak, jazavaga tushib, hammani suka ketdi. Xo'sh. Ortiga o'girilib, chiroqni o'chirdi. To'g'ri kelgan kishini urib tepib, o'rtadagi pullarni olib, ko'chaga chopdi. Tabiiyki, iziga tushib quvgansiz. Ha, ko'chani boshigacha quvib bordik. Bir mashinaga o'tirib qochib ketdi. Endi o'sha kuni siz bilan o'tirgan shaxslar haqida to'liq ma'lumot berasiz. Yashash manzili, ismi sharifi, telefon raqamlari. Ismi sharifi, yashash manzili, qayerda ishlaydi, qayerdan topish mumkin. Shular haqida to'liq ma'lumot berasiz. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kim bu? Meni Abbos siz bilan uchrashishim mumkinligini aytgan edi. Qanaqa Abbos? Abbos aka xoningizni tanimay qoldingizmi? Tushunmadim. Menga haligindan bir quti kerak edi. Yaxshi. Men sizga lokatsiya tashiyman. Bir soatlardan keyin ko'rsatilgan manzil bo'yicha borasiz. Mayli. Ko'rishamiz. Kelishdik. Kelishdik. Tezkor guruhni tayyorlang. O'sha kuni Dilshoda uning yo'lidan chiqib qolishi xayolimga ham kelmagandi. Aks holda Muzaffarni o'zim tinchitardim. Hozir
Muzaffar Rasuljonovga nisbatan qidiruv e'lon qilingan. Lekin uyida ham qarindoshlarinikidan ham topilmadi. Balkim uni qayerda bo'lishi mumkinligini siz bilarsiz. Bir safar amaksining dala hovlisida qimor o'ynagandik. Balki o'sha yerda bo'lishi mumkin. Endi esa Abbos haqida gapiring. Kim u? Qayerdan? Qachondan beri tanishsiz? Abbos bilan o'tgan yili bir do'stim orqali tanishgandik. Undan katta miqdorda olib maydalab sotaman. Bunaqa bo'lishini bilmagandim. Qilgan ishimdan afsusdaman. Endi taqdirim nima bo'ladi? Hammasini sud hal qiladi. Siz va jinoiy sheriklaringiz qonun oldida javob berasiz.